Toshkent, Kazan, Nabrijniy Chilin, Nijnekamskiy, Ufa, Perm yo'nalishlari bo'yicha qonuniy reyslar haftasiga 2 kun, seshanba, juma kunlari Toshkent avtovokzalidan primoy amalga oshirilmoqda. Soat 18:00 da reyslarimiz jo'nab ketadi. Undan tashqari Toshkent, Moskva, Chipaksar, Nijniy Novgorod yo'nalishlari bo'yicha esa bizda dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari reyslarimiz amalga oshiriladi. Moskva shahrining Kotelnik metrosigacha avtobuslarimiz jo'nab ketadi. Agar sizga ham ishonchli narxlarda ishonchli biletlarimiz kerak bo'lsa yokida joylaringizni onlayn xarid qilmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi ishonchli raqamlarga qo'ng'iroq qilib, savollaringizga batafsilroq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Bizning avtobusimizda siz uchun yaratilgan barcha shart-sharoitlar, qulayliklar mavjud bo'lib, 2 ta monitor, 2 ta kuler, dayratchik moslamalari, qishin yozda ishlaydigan konditsionerlar, Wi-Fi, undan tashqari siz o'zingiz bilan 50 kilodan 60 kilogacha yuk olsangiz bo'ladi. YouTube, Telegram, Facebook, Instagram kanallarimiz ham ishlab turibdi. Ularga yozsangiz ham joylaringizni onlayn birov qildirsangiz bo'ladi. 51 ta o'rindiqdan iborat avtobuslarimizda hech qanday ortiqcha odamlarsiz siz o'z manzilingizga yetib olasiz. Keyingi efirlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Shoshiling, biletlarimiz soni cheklangan.